Qani, boshladik bo'lmasa. Shu o'yindan keyin qizil futbolchini olamiz. Top ayağında. Yig'ib bo'ldim почти hammasini. Şu yeteneğe bir bakın. İşte büyük bir boşluk var bu tarafta. Alisson fantastik Alissondan kurtardı. yaxshi seyv. Vinicius Mbappe topu aldı önüne. Qochyapti Kylian. Bu atak onlar için sıkıntılı olabilir. Geriye sadece kaleciyi Tek geçmek turishga kaldı. bermadi. Müthiş bir müdahale. Va Dembele Viniciusga pas o'tmadi. Husanov. Şimdi top Vinicius Vinicius Junior'da. Qochmoqda. Vinicius pas beradi va Kylian zarba, gol. Ya Kylian emas, Dembele, Ağlara adashdim. Göndererek takımını öne geçirdi. Fantastik bir gol. Dembele o'rtada faqat Mbappe o'ynayapti, shuning uchun sal adashga Top Dembele'de. Va adashlarga yo'l berdim. Dembele, oh. Savunma Shundan ham oyuncusu o'tganini sıkıntı yaşayabilir. aytmoqchi edim. İyi savunma yaptı. Buradan Zarba. şansını denemek istiyor. Bu şut dışarı gitti. Va noaniq. Bu şut gol olmadı. Top out'a gitti. Kaleci derin bir oh çekmiştir. Topu ileri doğru yolladı. Zarba. Mbappe vuruyor. Gole çok yaklaştılar. Va yana noaniq ketmoqda zarbamiz. Kylian, Dembele, Vay, tam zamanında. Kylian Mbappe, penalti. Hakem penaltıyı verdi. Demak, o'zi gol urish kerak. Yana Bellinghamga qolib ketgan. Bellinghamga qolib ketgan, urolmaydi bu. Nima qilyapti? Nima qilyapti? Bular kim berdi Bellinghamga? Jarima zarbani kim berdi bunga? Top oyun alanını terk ediyor. Hakimi Carvajalga pas, Carvajal uzun pas bilan Juniorga pas beradi. Vinicius Junior. Juniordan qarshi hujum qochiradi va Bakalım ne va yapacak? Xatolik pas, lekin hech kim topilmadi zarba berishga. Tehlikeli Va yana bölgeye bitta yolladı topu. Pas Juniorni. Takım Juniorni arkadaşını buldu. o'ziga Valverde, Husanov, İyi pas attı. Dembele pasi. To'pni olib qo'ya olmadi Arda Guler. Galan aldı topu. Hakimi yaxshi подкат. Dembelega pas. Dembele pas beradi. Kyliandan zarba va ворота dan super seyv. Akrobatik bir kurtarış yaptı Yana kaleci. Seyv Herrera. Вратарь. İlk yarı bitti. Ve Birinchi skor taym hala 1-0. tugayapti. Mana ikkinchi taymga ham videoni ko'rib oldik. Ikkinchi taym boshlandi va Dembelega to'p. Уже birdaniga qarshi hujum, pas beradi, hech kim yo'q esa ворота ushlab oladi Herrera. Hakimiga tekis pas beradi Herrera. Va Kylian to'pni olib ketolmadi. Hakimi Geldiği yerde Munoz var. Hakimidan pas Dembele. Topu Ha. ileriye doğru yolladı. Carvajal Varda winner bevortolandi. Tep Herrera tep outga kim Kaç atışa chiqardi uni? kullanılacak? Maç Ular çok çıkarttı. çekişmeli geçiyor. Acaba fark yaratabilecek mi? Carvajal Carvajal Bugün rakibe Dembele'ga pas karşı hiç bermadi. yumuşak davranmıyorlar ve daha fazlasını Uglovoy istiyorlar. ishlab olmoqda. Sert bir müdahale. Uglovoy ishlab oldi. Dembele ko'tarib bermoqda. Ceza sahasına kesti. Pas, zarba, Jude Bellingham Bu oyuncu gerçekten boyna penaltini havalarında ura olmagan çok iyi bir edi. isim. Endi Bu yüzden uglovoydan urib şaşırmaya gerek ketmoqda. bile yok. Top ağlara gitti. 13 daqiqa. Dembele bir super gol bo'lishi kerak. Soğukkanlı bir pas. Bir uzoqlardan bir kimdir qadaydimikan, ha, bir deb Haaland ko'raylikchi. iyi sürdü topu. İsabetsiz bir şut Yo'q, oldu. yo'q, yo'q, yo'q. 67-daqiqa. Asla vazgeçmiyorlar. Daha çok Herrera. Gol atmak istiyorlar. Bayomaga pas beradi. Bayoma ichga tepadi va Top Dembele'de. Dembelega borib tushadi to'p. Müdahale etmeye çalışsa da topa dokunamadı. Zarba, yana Herreraga pas berib qo'ymoqda Dembele. Bu bir ikki marta bo'ldi. Valverde. Kafayla topu ileri yolladı. Dembele'ga pas. Dembele, Dembele, Dembele. Kesinlikle Va yana Herreraga pas. Shu Dembele bu safar Herreraga ko'p pas beraveryapti. Bu performans teknik direktörün Faqat shuni qo'liga borib tushyapti to'p ham. Oh, Mora, o'zing ketsang bo'lardi-ku. Buradan geri Qanday qilib orqaga pas berding sen? İyi paslaşıyorlar. O, yaxshi paslashyapti. Kanattan 82-daqiqa o'tib bormoqda. O, Modric. Gerçekten şık bir hareketti. Oxiriga kelib yaxshi paslashayotgan edi, lekin Maçta gerçekten ön plana raqib çıktı. komandaning bir futbolchisidan xato, u golga tepib yubormoqda. 87-daqiqa. Hakimi Dembelega pas beradi. Вратарь chiqib keladi. Herrera qayerga tepadi? İyi dağıttı topu. Zarba! Voy! Chiroyli gol bo'lardi hozir. Вратарь qo'li yetdi ushlashga. Va taym tugaydi hozir, tepib yuboradi. Bu mening omadim va qizil futbolchini olamiz. Topu kazanıyor. Husanov tepib yubordi. Rahat bir Yaxshi. galibiyet aldılar. Teknik Demak, direktör o'yin skordan memnun kalmıştı. tugadi shu bilan. Endi qizil futbol. Mana bolalar, o'yindan ham chiqib oldik reklamalarni ko'rib. Endi maqsad qizil futbolchiga. Qani, bosdik bo'lmasa agar. Qani, transferga yaxshi futbolchilar kelmagan va mana bizning bitta игрок lardan biri tushadi. Men uchun eng muhimi Arda Guler yoki Husanov. Marmush tushsa ham bo'ladi. Umar Marmush. Qani, qoldi, ko'ramiz omadlimikan, kim tusharkan? Hayajonlanib odam. Ya bismillah. Ay, ketdik bo'lmasa, ko'raylik kim tusharkan. Kim bu? Davlatini ham ko'rsatmadi. Kim bu bola? 9-raqamda tushyapti. Zayu. Hujumchimi deyman? Удар 88. Ha, hujumchimi deyman? Gulermi deyman? Gulerga o'xshayapti. Silvasi, Silasi. Sog'liq bilan nima edi? Nikiga Hırslı takım yeni aytdimku, transferlerini sergiliyor. Sog'liq. O'ylagan futbolchilarimiz tushmadi. Ну, mayli, зато yo'qdan ko'ra bor. Bo'ladi, нормально. Keyingilarda olishga harakat qilamiz. Yaxshi, зато mana bu narsani ham bir ko'rib qoldim men. Mana bu ochilgandan keyin bo'lar ekan u ish. Mayli, endi bir asosiychani bosib ko'raylikchi, bu qayerga hujumkor ekan bu futbolchimiz, hujumchi. Va asosiy tarkibga tushirmadi uni. Va shu bilan videomiz yakunlanadi. Hammaga xayr, поддержка da bo'lamiz. Like, obuna bosamiz, shunday kontentlar chiqaraveramiz. Hammaga.